O'rta asr me'morchiligining go'zal namunasi sifatida salobatda ko'kka bo'y cho'zib turgan bu inshoot Langar ota maqbarasi. Bir gumbazli va ulkan peshtoqli mashhur obida bunyod etilgandan buyon bir necha bor ta'mir yuzini ko'rgan esa-da qadimiy shakl shamoilini, ya'ni asliyatini sira yo'qotmagan. Yashil gumbaz tepasida bo'ylanib, kishi diqqatini darrov o'ziga jalb etadigan tog'dagi to'rt halqa esa ul zot, shariat, ma'rifat, tariqat va haqiqat ilmlarini chuqur egallaganligini anglatadi. Ziyoratgoh yilning har faslida doimo odamlar bilan gavjum. Jahonning turli mamlakatlaridan sayyohlar tashrif buyuradi bu yerga. Maqbaraning janubga qaragan eshigidan ichkariga qadam qo'yishingiz bilan me'morchilikning o'ziga xos go'zal namunasiga duch kelasiz. Bino tepasidagi gumbaz markazi islimiy naqshlar majmuasi ila ziynatlangan. Har bir bezak g'oyatda nafislik hamda aniq geometrik o'lchov asosida o'ta yuksak mahorat ila chizilgan. Majmuani tevaraklagan qoramtir tusdagi hoshiyaga esa Qur'on oyatlari bitilgan. Gumbaz qo'ndirilgan devor me'moriy yechim asosiga ko'ra chor tarafdan katta kichik burchaklar hosil qilgan. O'sha burchaklar tufayli yuzaga kelgan ravoqsimon bo'lmalar esa mavjud kompozitsiyaning davomiyligini tashkil etgan holda har biri maxsus qora fonga bitilgan go'zal bitiklar Qur'on oyatlari bilan nihoyalangan. Hattotlik san'atining o'ziga xos go'zal namunasi bo'lmish bu bitiklar devor bo'ylab ketgan och rangdagi hoshiyada ham aks etgan bo'lib, u quyidagi bezaklar bilan uyg'unlashgan ko'yi yaxlit bir ansamblni vujudga keltirgan. Maqbara sahnada mavjud 5 sag'ananing biri Hazrat Langar ota Muhammad Sodiq qabrlari bo'lib, tosh bitikda ul zotning 1460-yilda tavallud topib, 1545-yilda vafot etganligi qayd etilgan. Ikkinchi sag'ana esa bu kishining otalari Shayx Abul Hasanga tegishlidir. Darvoqe mazkur maqbara u kishining vafotlari munosabati bilan Hazrat Muhammad Sodiq tomonidan 1492-yilda barpo etilgan. Sag'analar qatoridan o'rin olgan 3-chi qabr esa Langar otaning o'g'illari, ya'ni izdoshlari Hasan Shayxga tegishli bo'lib, u kishi 1560-yilda vafot etgan. Yaman mamlakatining shohi Shayx Abul Hasanning xalifalari Ibn Sariq Sulton Joh Bahodir qabri 4-chi sag'ana sifatida o'rin olgan. 5-chi sag'ana ayol kishiga tegishli bo'lib, manbalarda bu ayol Langar otaning yaqin kechlaridan biri ekanligi aytiladi.
Maqbaraning g'arbiy janubiy tomonida esa so'nggi ta'mir paytida tuproq ostidan topilgan va keyinchalik maxsus tiklangan qadimiy dahbalar majmuasi mavjud. Sohibqiron Amir Temur sarkardalaridan birining qabr toshi ham ushbu majmuadan o'rin olgan. Qadim shunoslar ta'biri bilan aytganda, Dahmadagi qabr toshlari shunchaki ko'kna osorlar emas, balki olis moziy zarvaraqlari bitiklardir. Agar ularga ilmiy nuqtai nazar ila yondashar bo'lsak, o'tgan davr xususida ko'pgina qimmatli ma'lumotlarga ega bo'lmog'imiz mumkin. Umuman olganda, Dahmada bitik va bezaksiz sag'ana toshlarni uchratish mahol. Aniqrog'i, majmuada belgisiz toshning o'zi yo'q. Barcha qabr toshlar qadimiy tosh taroshlik san'atiga xos yo'sinda o'yma va bo'rtma naqshlar bilan bezalgan. Qisqasi, toshlar yuzasini zeplab turgan muqaddas oyatlar u juz'iy ma'lumotlar bari naqshinkor uslubda ifoda etilgan. Qarshimizda, ya'ni kim qo'shni tizma belida esa mazkur majmuaning tarkibiy qismi bo'lmuş Langar ota jami masjidi qad rostlab turardi. Langar ota ziyoratgohi qurbuqor tog'lar bag'rida joylashgan. Hisor tog' tizmalarining ko'ngay betida osmon talash, beynov, xon taxt, toy talash, maydanak qiroq tizmalari janubiy va janubi g'arbiy qism chaqchar va g'uzorlangar tog' tizmalaridan iborat. Hisor va Zarafshon tog'lari tutashadigan sharqiy qism Sumsar Sherdog' tog'laridir. Xalq bu tog'larning hammasini Hisor tog'lari deb ataydi. Ana shu tog'lar bag'rida xususan Langarota ziyoratgohidan so'ng 30-35 kilometr masofada dengiz sathidan 2500 metr balandlikda ekologik turizmga ixtisoslashgan maskan barpo qilinmoqda ekan. Biz ana shu joyni borib ko'rdik. Qashqadaryo viloyatining Qamash tumani Qamash davlat o'rmon xo'jaligining egresuv bir bo'limi 3-2 sarhadlar oralig'ida turibmiz. Bu yer dengiz sathidan 2500 metr balandlikda joylashgan. Mana shu chap tarafimda bu yerga ekoturizmni rivojlantirish bo'yicha 81 ta xona, mehmonxona joylashish mo'ljallangan bo'lib, loyiha qilinib, 4,5 gektar yer ajratilgan bu yerga. Chap tarafimizda demak maydanak aspiranturiyasi joylashgan, o'ng tarafimizda meteorologik stansiya joylashgan. Yurtimizning go'zal tabiati doimo dunyo hamjamiyati e'tiborini tortib kelgan. Barpo etilishi rejalashtirilayotgan sayyohlik dam olish maskaniga tutash hisor tizmalarida, ya'ni maydanak tog'ining qoq belida xalqaro observatoriya Sohibqiron bobomiz nomi bilan bog'liq g'or, ko'kiz burun sharsharasi, afsonaviy qoya toshlar bilan qurshalgan qal'ai Sheron, ya'ni sherlar qal'asi darasi, qoyalar bag'ridagi qadimiy ko'l va unga tutash archali o'rmonzorlar, qoya toshlarga abadiy muhrlangan dinozavr izlari va
Akarza. Bunday maskanlarda ekologik turizm rivojlantirish, sayyohlik manzillarini tashkil etish mumkin va zarur. Hozirgi vaqtda dunyo bo'yicha sayyohlik bozorining 10% ekoturizm egallagan va uning jadal sur'atlarda rivojlanishi turizm industriyasining umumiy rivojlanishidan 2-3 marotaba ortgan. O'zbekistonda ham turizmni rivojlantirish, taraqqiyot toptirish uchun juda katta imkoniyatlar mavjud. Chunki yurtimizning betakror tabiati, qadimiy osori atiqalari, xalqimizning o'ziga xos milliy urf-odatlari har qanday sayyohni ham o'ziga maftun etishi shubhasiz. Xalqaro turizmning rivojlanishi xalqlar o'rtasida o'zaro do'stlik rishtalarini bog'laydi. Mamlakatlar va turli xalqlarning bir-birini yaxshi bilishiga, kengroq tanishuvga xizmat qiladi.